Abonent band. Iltimos, keyinroq qo'ng'iroq qiling. Sizda ham shu holat joningizga tegdimi? Ayni taksi kerak vaqtda taksini telefoni band, o'zini topa olmaysiz. Endilikda Chelak shahri bo'ylab mobil ilova orqali taksi chaqirish imkoni bor. Taksi Ekonom mobil ilovasi orqali butun Chelak shahri bo'ylab qulay va arzon taksi chaqirish imkoniyatiga egasiz. O'zingiz turgan nuqta va boradigan manzilingizni xarita orqali belgilab, yo'l haqqi narxini oldindan bilib olish imkoniyatingiz bor. Mobil ilovani istaklar bo'limiga o'tib, qo'shimcha xizmatlar bilan tanishib olishingiz mumkin va bundan tashqari oldindan belgilangan vaqtda taksi buyurtma qilish imkoniyatiga egasiz. Mobil ilovani yana bir qulaylik taraflaridan biri masofadan turib o'z yaqinlaringizga taksi chaqirib berish imkoniyati ham mavjud. Bundan tashqari, har bir buyurtmadan so'ng yig'iladigan bonuslaringizni kelajakdagi buyurtmalaringizga yo'l haqqi tarzida ishlatishingiz mumkin. Mobil ilovani App Store va Google Play dan yoki ekraningizda ko'rib turgan QR kod orqali yuklab olishingiz mumkin. Agar sizda mobil ilova orqali taksi chaqirish imkoniyati bo'lmasa, 1221 qisqa raqamlari orqali tez va oson taksi chaqirishingiz mumkin. Bundan tashqari, yetkazib berish xizmati, ya'ni dostavka, yuk tashish, perigon, ya'ni avtomobilingizni A nuqtadan B nuqtaga haydab yetkazib berish xizmati mavjud. Aytgandek, avtomashinasi bor aka-uka opa-singillarimizni taksi xizmatiga bepul ulanishi va o'z daromadini oshirish mumkinligini eslatib o'tamiz. Taksi Ekonom bilan o'z manzilingizga maroqli yetib oling.